Dunyoda 7 milliard odam bo'lsa, dunyo shu 7 milliard odamga bitta savol berar ekan. 7 milliard odam 7 xil javob berar ekan. Va eng qizig'i, har birini bergan javobi, ya'ni 7 milliard xil javob hammasi to'g'ri chiqar ekan. Endi Hammani o'zini savol, haqiqati bor, ya'ni. Endi savol, dunyo nima savol berdi? Ki 7 milliard javobni hammasi to'g'ri desa. Har xil va shu vaqtning o'zida to'g'ri. Dunyo "Men qandayman?" dedi. "Sen adolatsizsan", dedi kimdir. To'g'rimi? Bekorga endi eskilar aytishmagandirda. Kengga keng, torga torga tor, g'urbat izlaganga g'urbat, hikmat izlaganga hikmat. Mana bugun qo'shilib qoldi. Tuhmat izlaganga tuhmat. Tavba.